Hammaga salom. Sizlar bilan Kino Tahlil kanali. Bugungi videoda sizlar bilan Oscar olgan filmlarni ketma-ketligini aytib o'tib ketaman do'stlar. Undan avval videoga like bosing va o'z izohingizni kommentariyada qoldiring. Kanalga ham obuna bo'ling do'stlar. Va biz boshladik. 2022 yili Oscar olgan filmlar ro'yxati bilan tanishib chiqing do'stlar. Eng yaxshi vizual effektlar Dune filmi uchun. Eng yaxshi ovoz bu ham Dune filmi uchun. Eng yaxshi original soundtrack. Hank Zimmer. Bu ham Dune film uchun. Eng yaxshi rassom dizayn. Patrice Vermet, Juzanne Siposh. Bu ham do'stlar Dune filmi uchun do'stlar. Eng yaxshi rejissor Jane Campion. It kuchi filmi uchun. Eng yaxshi film Koda. Kar ota-onalarning farzandi. Eng yaxshi aktyor Will Smith. Qirol Richard filmidan. Eng yaxshi aktrisa Jessica Chastain, Tammy Faye'ning ko'zlari filmida. Eng yaxshi moslashtirilgan ssenariy nomzod uchun Sean Heder, Koda, Kar ota-onalarning farzandi filmi uchun. Eng yaxshi xalqaro film Mashinamning roliga o'ting, Yaponiya filmi uchun. Eng yaxshi qo'shiq 007 o'lish vaqti emas filmi uchun. Eng yaxshi animatsion film Encanto. Eng yaxshi kostyum Jenny Bevan Cruella filmi uchun. Eng yaxshi hujjatli film Ruhning yozi. Eng yaxshi qisqa metrajli hujjatli film Basketbol malikasi. Eng yaxshi qisqa metrajli badiiy film Uzoq xayrlashuv filmi uchun. Eng ko'p tomosha qilingan film Zack Snyder O'liklar armiyasi. Eng yaxshi film sahnasi Zack Snyder Adolat ligasi filmidagi Flash bilan bog'liq sahna. Shuning bilan do'stlar 2022 yili Oscar olgan filmlarni sizlarga aytib o'tib ketdim. Mehnatimni qadrlagan holda videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Xo'p, hozir sizlarga kino yangiliklar bo'limiga o'tamiz va Forsaj filmining 10-chi qismi avval xabar qilgandek 2-chi qismiga bo'linadi. 1-chi qismi 2023 yilda, 2-chi qismi esa 2024 yilda chiqariladi. Bu haqda Forsajning rasmiy Twitter akkauntida xabar bermoqda. Xabarlarga ko'ra, Qora Pantera 2 filmining suratga olish ishlari o'z nihoyasiga yetgan. Batman filmining dunyo bo'ylab kasta yig'imi 673 million dollarga yetdi. Rasman Nova personaji haqida serial yoki film suratga olinadi. Qutqaruv operatsiyasi 1 filmining davomi, Qutqaruv operatsiyasi 2 filmining suratga olish ishlari o'z nihoyasiga yetgan. Rejissor James Gunn Galaktika qo'riqchilari maxsus bayram filmida Marvelning bir nechta yangi qahramonlar ishtirok etishini ma'lum qildi. Oy ritsari serialining premyerasiga 2 hafta qoldi. Bilasiz, Moribus filmi 24 martdan Rossiya va O'zbekiston kinoteatrlarida premyera qilinishi boshlanish kerak edi, lekin film premyerasi Rossiyada bekor qilingani uchun bizning kinoteatrda ham qo'yilmayapti. Men bizning kinoteatrdan so'rab ko'rdim. Moribus filmi apreldan premyera qilinishi mumkin ekan. Filmning jahon premyerasi 1 apreldan ekanini hisobga olsak, bizning kinoteatrlarda ham 1 apreldan premyera qilinishi mumkin. Jodu saltanati Dumbledore'ning sirlari filmi premyerasi 14 aprelda ko'chirildi. Shuning bilan do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosmagan bo'lsangiz, like bosing. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq o'tib kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan Kino Tahlil kanali bo'ldi. Xayr, sog' salomat bo'ling.